Ну что, здравствуйте, уважаемые наши подписчики. Мы продолжаем свою работу «Цветочный дом сирень». Пришли в ресторан «Самарканд Сарой», где празднует день рождения наш брат Джахангир Ака. От имени тещи Ранойти, от имени супруги Насибы, от имени брата Дильшода и от имени еще одного брата Шурик Ака мы поздравляем нашего именинника. Мы стабриклеем за Альбатта Джахангир Акамызды. Уларге узок умыр, сыхат саламат иклеемыз. Біз крамыз. Мархамат. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Bahshiddin Bezovda qarayman. Shumona Momo Jahongir aka modakordan. Assalomu alaykum Jahongir aka. Rahmat tamom. Avvalambor tavallud ayyom motom muborak shad bo'lgan Jahongir aka. Imroz mandar o'zi xursand edi. Rozi tavallud ayyom motom muborak shad. Inoyim sat solatom omada mana mon san'atkor hamisha xizmat qilgan bo'lgan. Az nomi moderatorton Aranoyti, az nomi albatta va xoli yoraton nasiboytim. Az nomi aketom Dilshod aka shurika shuma tabrik qilaman. Az nomi Siren gul do'kona shuma tabrik qilaman. Chitilam qilaman faqat baxtatom va baxt, sog'lig'atom va sog'liq, mansabatom va mansab, albatta ammi farzandotom baxtash va hamisha sog' va salomat qilaman. Eng qalon bo'yligatom ammi farzandotom. Hamma niyat qilinat iloyim shuma birinam monam axir Hasan Husayn farzandor shule. Axir xushlu farzandoyiz deshirim. Axir oyini xushlu shuda gardim bugun. Shuma medredmi yaktagan bugun mana Rano xonimam nasibotim bugun shuma g'ururam. Oila g'ururashim. Hamisha axir pok inson shuda gardi, korotom bir rivoj hamisha chiniyat otuvchi orzu niyat otuvchi hamish beloy rasul bo'lgan Jahongir aka. Semku men ay farzandotun sog' salomat gardat ashmo baxtli insonlis. Inam men bedonim, hamma farzandotun baxtash sog' salomat. Xudo xod kalon to'y o'kunet, mana mon san'atkor hamisha himoya xizmatdan bo'lsin. Agar ma'lum bo'lsa bedonim bachcha shirin, ammo hamma farzandoy, hamma Hasan jon bo'lsin, hamma men to'xtar otuna hamma taklif qilib, yakta ilojimiz bo'lsa hamin to'rtta qati niyat qildi. Qilib, shuni boshlab va hamin xushro ta'lim himoya davom qilib. Bu akbor ana men to'y bo'yman adashib to'yotim muborak shahrimizga Jahongir akajon itak teshas teshas ana men torta bukadan albatta sovg'a emas aysam bromda sovg'a emas ana bu xushro tez urash moba azlami modrosh uchun qabul qilib kiray rahmat qati ana men farzandotim xushro yak kino yo multisport tomosha qada mishiray باید بار تولد ایمان مبارک شد اکو من همه ما مجیشتیک مهمان یک تا خوشلو اشوره میخوریم هپی برزدی توی افته شما باشد یک تلگوتونه مگید اگر تیار باشدون اگر من سر میکنیم هپی برزدی توی هپی برزدی می بخشیدون شما بهزورتگی هم می رحمت کلا رحمت شما ایشتن گیرتون جهانگیر اکا انا من تورتو و خوشلو شما به دسرت به خوشلو کده نخرید می بخشید عذر بهزورتگی میشید بو یک بار از نامی رمویتمو اسبویتمو از نامی فرزندوتون از نامی همه نزدیک اولمو در شده که شروع کنیم سیرین گل دوکانا شما تبریک می سو سلامت گردید بگید رحمت رحمت کلا رحمت کلا